Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi ma'ruza mavzuimiz sanoat mahsulotining sifati va uning raqobatbardoshligi. Bu ikkinchi mashg'ulot bo'lib hisoblanadi bu mavzu bo'yicha. Demak, mahsulot sifatini boshqarish va nazorat qilish haqida tushunchalarga ega bo'lasizlar. Mavzu rejasi, birinchi reja mahsulot sifatini boshqarish va uni oshirish yo'llari haqida. Va ikkinchi rejamizda standartlashtirish, sertifikatlashtirish, attestatsiya va nazorat qilish haqida fikr yuritamiz. Har qanday ishlab chiqarishni rivojlantirish va yuksak darajaga ko'tarish uchun uni boshqarish kerak bo'ladi. Boshqarish iborasini mahsulot sifatiga oid qo'llaganda, mahsulot sifati va uning raqobatbardoshligini doimiy nazorat qilish uning belgilovchi shartlar va omillarini maqsadga muvofiq ta'sir qildirish yo'llari bilan mahsulot sifatini loyihalashtirish, ishlab chiqarish va foydalanishda uning zarur darajada o'rnatilishini, ta'minlanishini va saqlanishini tushunish kerak. Mahsulotning sifatini boshqarish operatsiyalari muhandis texnik, tashkiliy texnologik, nazorat va boshqa jarayonlarning o'zaro bog'liqligi majmuasini tashkil etuvchi tartib doirasida olib boriladi. Mahsulot sifatini boshqarish jarayoni quyidagi operatsiyalardan iborat. Bular: mahsulot sifati darajasini belgilash, mahsulot sifatiga ta'sir ko'rsatuvchi buyum va uni ishlab chiqarish jarayonining faoliyati to'g'risidagi axborotlarni yig'ish va o'rganish, mahsulot sifatini boshqarish to'g'risida qaror qabul qilish va obyektga ta'sir ko'rsatishga tayyorlanish, boshqaruvga tegishli buyruqlarni berish, boshqarish natijasida mahsulot sifatining o'zgarish haqidagi axborotlarni yig'ish va tahlil qilish. Mahsulot sifatini boshqarishda quyidagi vazifalar amalga oshiriladi. Bular, demak, mahsulotning texnikaviy darajasi va sifatini uzoq muddatlarga chamalash. Mahsulot sifatini oshirishni rejalashtirish va bashorat qilish. Mahsulotni sifatini attestatsiya qilish. Mahsulot loyihasini chizish va ishlab chiqarishga joriy etish. Mahsulot sifatini moddiy texnika tomonidan ta'minlash. Ishlab chiqarishni texnologik tayyorlash. Mahsulot sifatini o'lchashni tashkil etish. Mutaxassislarni tanlash, joylashtirish, o'qitish va tarbiyalash. Sifatli mahsulot ishlab chiqarish darajasini bir tekisda olib borish. Ishlab chiqarish vositalarini saqlash, ta'mirlashni tashkil etish. Mahsulot sifatini oshirishni rag'batlantirish. Mahsulot sifatini albatta, demak, nazorat qilish. Standartlarga, o'lchash vositalariga va texnik shartlarga rioya qilish. Va mahsulot sifatini boshqarish huquqini ta'minlash. Mahsulot sifatini yaxshilashga oid tadbirlar majmuasiga quyidagilar kiradi. Bular mahsulotning sifat ko'rsatkichlarini yaxshilashga qaratilgan asosiy tajriba va loyihalashtirish ishlari hamda tashkiliy texnikaviy tadbirlar. Ishlab chiqarish texnikasi va texnologiyasini takomillashtirishga oid tadbirlar. Xomashyo va materiallar sifatini oshirish bo'yicha ta'minlovchilarga qo'yiladigan talablar. Mahsulot sifatini oshirish bo'yicha o'tkaziladigan ilmiy tadqiqot, tajriba va loyihalashtirish bo'yicha ilmiy tekshirish, loyihalashtirish tashkilotlariga beriladigan topshiriqlar. Texnikaviy hujjatlarni yaxshilash tadbirlari.
texnologik intizomga rioya qilishni tekshirish sharoiti, ishlab chiqarishni o'lchov asboblari bilan ta'minlash ishlari, ularning aniq ishlashini kuzatib turish tadbirlari, standartlarni o'zlashtirish, ularga rioya qilish, buyumlarni unifikatsiyalashtirish, yuqori sifatli mahsulot ishlab chiqarish, nuqsonlarning oldini olish va iste'molchilar tomonidan bo'ladigan noroziliklarni kamaytirish bo'yicha tadbirlar. Ushbu va boshqa bir qator tadbirlarning o'z vaqtida bajarilishini to'la-to'kis ta'minlash uchun ularning bajarilish muddatlari, mas'ul kishilar, muayyan xarajatlar va ularning iqtisodiy samaradorligi, raqobatbardoshligi hamda boshqa ko'rsatkichlar aniqlanadi. Mahsulotning raqobatbardoshligi u biror bir firma tomonidan ishlab chiqarilgan raqobatchi firmalarning xuddi shunday tovarlarga qaraganda yaxshiroq iste'mol xususiyatlari va texnik iqtisodiy parametrlarga ega bo'lgan tovarlarning iste'molchilar tomonidan ajratib olinish qobiliyatidir. Ma'lumki, raqobat va raqobatbardoshlik o'rtasida dialektik aloqadorlik mavjud bo'lib, biri ikkinchisidan kelib chiqadi. Raqobat korxonalarni raqobatbardosh tovarlar ishlab chiqarishga va raqobatbardosh xizmatlar ko'rsatishga undaydi. Raqobatbardoshlik aynan bozorda kuzatiladi va tovarlarning iste'molchi ehtiyojlariga muvofiq kelishi solishtirib va tekshirib ko'riladi. Mahsulot sifati muammosiga tegishli masalalardan biri bu standartlashtirishdir. Standartlashtirish standartlarni belgilash va qo'llash jarayoni. U normal ijodiy faoliyat bo'lib, sifatning optimal ko'rsatkichlarini, mahsulotning parametrik qatorlarini nazorat qilish, sinash usullari va hokazolarni ishlab chiqishni va qat'iy belgilashni o'z ichiga oladi. Standart bu inglizcha so'zdan olingan bo'lib, norma, namuna, o'lcham ma'nosini bildiradi. U boshqa obyektlarni taqqoslash uchun dastlabki obyekt deb qabul qilingan namuna, etalon, model, standartlanadigan obyektga qo'yiladigan va vakolatli idoralar tomonidan tasdiqlangan normalar, qoidalar, talablarni belgilovchi normativ texnik hujjatdir. Standartlashtirish bir qator asosiy tamoyillarga asoslanadi. Bular: tarmoqlanish, bir xil umumiy xususiyatga ega bo'lgan narsalar, jarayonlar, munosabatlar, tatbiq etish mumkin bo'lgan obyektlar doirasini aniqlaydi. Variantlilik, oqlona xilma-xillik, rang-baranglikni yaratish, standartlashgan obyektga kiruvchi standart elementlarning oqlona turli minimumini ta'minlaydi. Tizimlilik. Standartga tizim elementi sifatida qaraydi. O'zaro almashuvchanlik. Texnikaga muvofiq turli vaqt makonning turli nuqtalarida tayyorlangan bir xil detallarni yig'ish yoki almashtirishni nazarda tutadi. Mustaqillik yillarida O'zbekiston Respublikasining davlat standartlash tizimi shakllandi va u O'zbekistonda standartlar tuzish, izohlash va tarqatish jarayonlarini tartibga keltirdi. Bu borada O'zbekiston Standartlashtirish, Meteorologiya va Sertifikatlashtirish agentligi o'z standart olib borayotgan keng ko'lamli ishlarni alohida e'tirof etish kerak bo'ladi. O'standart agentligi bozor iqtisodiyoti sharoitida mahsulotning sifat darajasini belgilovchi, ko'rsatkichlar raqobatbardoshligini ta'minlovchi, ishlab chiqaruvchilarga yetarli miqdorda axborotlar yetkazib beruvchi markazdir. Hozirgi kunda davlat standartlash tizimi 5 ta asosiy standartlarni o'z ichiga oladi.
Bular. Birinchi, O'zbekiston Respublikasi standartlashtirish tizimi asosiy qoidalar. Ikkinchi, tarmoq standartlari. Uchinchisi, texnik shartlarni kelishish, tasdiqlash va ro'yxatdan o'tkazish tartibi. To'rtinchi, korxonaning standartlari, umumiy qoidalar. Beshinchi, xalqaro standartlar. Mahsulot sifati nazariyasi va amaliyotida mahsulotni sertifikatlashtirish masalasi muhim o'rin tutadi. Mahsulotni sertifikatlashtirish uning aniq belgilangan talablarga muvofiqligini tasdiqlash usullaridan biri hisoblanadi. Mahsulot yoki bajarilgan ishning belgilangan talablarga muvofiqligiga oid faoliyat uchun tegishli hujjat beriladi. Uni sertifikat deb ataydilar. Standartlashtirish va sertifikatlashtirish ishlarini tashkil etish, muvofiqlashtirish O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi O'zbekiston Davlat Standartlash, Metrologiya va Sertifikatsiya Markazi O'zdavstandart, Davlat Arxitektura va Qurilish Qo'mitasi, Tabiatni muhofaza qilish Davlat Qo'mitasi va O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi zimmasiga yuklatilgan. Iqtisodiy optimal sifat deganda sifat va xarajat nisbati yoki sifat birligining bahosi tushuniladi va u quyidagi formula bilan hisoblanadi. Mana demak, slaydda biz formulani keltirganmiz. Bu yerda K optimal iqtisodiy optimal sifat, B C buyum sifati, X E buyumni sotib olish va eksportatsiya qilish xarajatlari. Demak, hozirgi zamon ishlab chiqarish sharoitida mahsulotning sifati korxona samaradorligining, rentabelligining muhim tashkil etuvchisidir. Shu sababli unga doimo e'tibor bermoq zarur bo'ladi. Sifat bilan barcha korxona direktordan tortib, aniq ish bajaruvchigacha shug'ullanishi kerak. Hurmatli talabalar, ma'ruzamiz tugadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.